Ayatullah degan profildan bir birodar savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bir tanishim menga bosh kiyim, ya'ni kepka to'g'risida bu shunday narsaki, o'choqqa taom pishirayotgan bo'lsa-yu, oloviga kepkani yoqilsa, taom harom hisoblanadi. Shu darajada rasvo narsa dedi. Dalil so'rasam keltirib bera olmadi. Shunga o'ylanib qoldim. Shariatimizda buning hukmi qanday? Javob uchun oldindan rahmat. Alloh ilmingiz ziyoda qilsin debdilar. Avvalo, ya'ni o'sha bu mag'ur gaplarni gapirgan odamlardan dalil so'rash yaxshi hodisa. Ya'ni shar'iy nuqtai nazardan ta'limoti yo'q. Yana islom nuqtai nazaridan o'qigan ustozlarini asosi yo'q. Kimligi noma'lum bo'lgan odamlarning bu halol, bu harom deyishligiga ishonib ketaverish to'g'ri emas. Yoki mana bu to'g'ri, mana bu noto'g'ri desa, shar'iy nuqtai nazaridan uning tazkiyasi bo'lmasa, ya'ni ustozlari yo'q, din ta'limotini olganligi to'g'risida guvohlik yo'q, kimda o'qigani noma'lum, bunday odamlarning shariat nuqtai nazaridan aytayotgan gaplariga dalil so'rash ayni to'g'ri ish. Dalil qachon so'rasa beodoblik bo'ladi. Shar'iy nuqtai nazaridan taqvosiga ishonganingiz, din borasida, shariat borasida silsilasi bor, ko'pchilik e'tiborida, e'tirofida bo'lgan, din masalasida samimiyati isbot topgan musulmonga borib, din masalasida fatvo so'rasangiz, u sizga maslahat, nasihat qilsa, dalil so'rash odobdan bo'lmaydi. Nimaga? U odamning samimiyatiga ishonganingiz uchun dalil so'rayapsizmi? Ya'ni savol so'rayapsizmi? Savolingizga samimiy javob berishligi aniq. Dalil deb so'rasangiz, boshqa narsa qilsangiz, odobdan tashqari bo'ladi. Bundan tashqari nima uchun odobdan tashqari deydi? Sabablari nima desa, ba'zi odam dalilning asliga yetib olmaydi o'zi. Sizga dalil keltirib bersa ham, dalilni asliga yetib borish imkoniyatingiz yo'q. Shuning uchun nima qilasiz? Bo'pti deb iymon keltirgan diningiz borasida muftiyingizni aytgan gapiga amal qilaverasiz deydi. Bu sal uzunroq masala. Buni ham sabotaj qilmasliklari uchun alohida men ta'kidlab qo'yibman. Lekin mana bunga o'xshagan noma'lum bir odamlarning ajab tovur g'alati gaplariga dalil so'rash ayni odob. Alloh taolo Qur'oni Karimda Qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin ta'limotini bergan biz musulmonlarga. Ayting, agar rostgo'y bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar. Dalil o'sha shar'iy nuqtai nazardan kerak. Endi kepka masalasi. Kepka deymiz, shapka deyapmiz. Bugun kepka, shapka, oddiy bosh kiyimining oldida ko'lanka qilib turadigan joy bor, bosh kiyim. Bu bosh kiyim qachondan bizlarga kirib kela boshladi? Avvalo, bosh kiyimi orasida shapka tushunchasi bizni musulmon yurtlarimizni g'ayridinlar istilo qilib, mustamlaka qilib bosib olgan davrlarda kirib kela boshladi. O'sha paytlarda musulmon xalqlarining o'zini urfiy kiyimlari bor edi. Boshqa mustamlakachilarning ham o'zlarini urfiy kiyimlari bor edi. Tashqaridan qaragan odam mana bu kofir, bu musulmon deya olardi kiyimga ko'ra. Kiyim o'sha ma'noda, urfiy ma'noda ajratardi. Mana bugun biz do'ppimizni ko'rib bu o'zbek, qirg'izlarimizni shapkasini ko'rib bu qirg'iz, qozoqlarimizni kiyimini ko'rib bu qozoq deyapmiz-ku. Xuddi shunga o'xshagan bu millat o'laroq urf-odatni kiyimlarini ajratganimizdek, kofir va musulmonlarning kiyimlari ham bundan 100 yillar oldin ajrab turardi. Shapka kofirlarning kiyimi edi. Shapka kiygan odam kofirlarning kiyimini kiygandek nazarda olinardi. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum hadisini bilgan o'sha davrning ulamolari shapka kiygan kofirlarga o'zini o'xshatgan deb shapka masalasini o'zi o'ta qattiq og'ir olishardi. Biz yaqin-yaqingacha bilamiz o'sha 100 yillik bir asrlik umr ko'rgan qorilarimiz, ustozlarimiz shapkani oxirgi umrlarini oxirigacha ham yomon ko'rib o'tishdi. Nimaga? Ular rus istilosidan o'ta qattiq aziyat chekkan ustozlar edi. Shuning uchun shapkani ular qabul qilishmadi. Lekin keyinchalik birodarlar, shapka masalasi
bu urfiy kiyim statusdan chiqib ketdi. Shapkani kiyim o'laroq hamma kiyishligi odatga tusiga kirib ketdi. Ayniqsa sport kiyimiga aylandi. Dastlab sport ommalashib, butun xalqlar shapka kiyishligi odatiy bo'lib qoldi. Uni hech qanday diniy bir tarafi bo'lmaganligi uchun ulamolar aytadiki, diniy unsur topilmagan har qanday kiyim, shariat qaytarmagan har qanday kiyim joiz bo'laveradi. Diniy unsur topilmasligi boshqa din vakillarining belgisi bo'lmasligi kerak. Xoch rasmi bo'lmasligi kerak, yoki fahsh so'zlar yozilgan rasmlar chop qilingan bo'lmasligi kerak va shar'iy nuqtai nazardan taqiqlangan materialdan bo'lmasligi kerak. Masalan, ipak erkaklarga joiz emas. Bizni hanafiylarda makruhu tahrimiy ipak kiyim, boshqa mazhablar harom deydi. Demak, shunaqa bo'lmasligi kerak bo'ldi. Kiyimda boshqa holatda e'tibor, ya'ni o'sha diniy unsur topilmasligi asos. Bo'lmasa kiyilaveradi. Shapka ham joiz birodarlar, hech qanaqangi uni shar'iy unsuri yo'q. Turkiyada shapkaga juda qattiq bosim o'tkazilgan. Hatto Turkiyani Otaturk, o'sha Jumhuriyat Xalq partiyasi e'lon qilib, parlamental sistemaga aylantirib, xilofatni yiqitgandan keyin taxtga o'tirganda shapka qonuni chiqargan. Shapka qonuni. Ko'chada shapkasiz yurish og'ir bo'lib qolgan. Do'ppi bilan, salla bilan yurgan odamlar jazoga tortilgan. Eng kam ishtirof bilan qutulgan, eng og'iri osilgan. Iskipli Akif Hoca degan bir hoca bo'lgan. Iskipli mi qayerdik hozir nom ismini kelmayapti, lekin Akif Hoca. Akif Hoca'nı doppi kiygeni uçun asışken. Doppi kiygeni uçun asışken. Ularda ham uçuna kenge istiklal mahkemeleri tüzülgen. Türklerde istiklal mahkemeleri, müstakillik. 1924 yılda ular Türkiye'ni cumhuriyet deb ilan kılışıp şu asasda yani Fransiyadan keltirilgan qonunlar asosida davlatni boshqarishni boshlashgan. Shunda xuddi bizni diyorlarda troyka degan narsa bo'lgan. Buni qadimgi siyosatni bilganlar yaxshi biladi. Uch kishining guvohligi kifoya, otuvga hukm qilinavergan bizda ham. Uch kishi guvohlik berib palonchi shu quloq desa yoki pistonchi dindor desa mahkama shu uch kishi bo'lgan. Troykaning imzosi bilan otuvga hukm qilinavergan. Turklarda istiqlol mahkamalari tuzilgan. Ular o'tiradi, chaqirishadi, mahkama qilishadi, aybini bo'yniga qo'yib osilsin, osvorishavergan. Akif Hoca'ga ham mahkamada savol beradi sudya, hokim. Boshingizdagi do'ppi bilan shapkaning materiali bir xilu. Shapka kiydingiz nima, do'ppi kiydingiz nima degan. E'tibor bering, shapka qonuni chiqarilgan turklarda. Shapka kiydingiz nima, do'ppi kiydingiz nima degan. Endi turklar qurtulish savasi deydi. Bir qancha urushlarni Angliya bilan urushdan endi chiqqan payti. Angliya bilan o'rtada ya'ni millat o'laroq muxolifati bor. Akif Hoca aytadiki, to'g'ri, do'ppini materiali bilan shapkaning materialini farqi yo'q. Orqangizda turgan turk bayrog'i bilan Angliyaning bayrog'ining ham materialini farqi yo'q. Nimaga unda Angliyaning bayrog'ini qo'yib qo'ymadingiz orqangizga? Turk bayrog'i turibdi degan. Shu gapi shtraf bilan qutulishi mumkin bo'lib turgan xo'jani osishga, hukmga sabab bo'lgan. Osishgan birodarlar, do'ppi kiygani uchun osishgan. Musulmonlarning ichida mana shunaqangi o'yinlar bo'lgan. Shuning uchun shapkani yomon ko'rishlik, birodarlar, tabiiy, qadimgi ulamolarimiz, ustozlarimiz mana shu sababdan shapkaning ostida siyosiy qandaydir bosimlar, musulmonlarning mutlaqo hamma narsasini yo'qotishga urinish bosimlari bo'lgan, shuning uchun alamzadalik bo'lgan. Lekin bu birodarimiz aytayotgan holat bugungi kunda to'g'ri emas. Shapkaning diniy unsuri yo'q. Qolgani yo'q.
Undan tashqari ovqat pishayotgan bo'lsa, o'sha shapkani yoqib pishirsa, ovqat harom bo'ladi deyish og'ir gap bu. Ya'ni shar'iy nuqtai nazardan jur'at bu. Alloh harom qilmagan narsani harom qilish to'g'ri emas. Nojoiz gapni gapiribdilar. U gaplariga dalil yo'q, ya'ni. وانتشت روحي